Assalomu alaykum, China Motors muxlislari, kuzatuvchilari. Qish va nihoyat kirib keldi hammalarizda. Endi qish ofitsialni bo'lmasa ham, lekin klimat, ob-havo shu paytlarda sovuq, salqin tushib qoldi. Shuning uchun biz ham qalin kiyinib olganmiz. Gapni cho'zib o'tirmaymiz. Bugun obzorimizda Jack X200 gruzovoy bo'lib o'tadi. Bugun men sizlarga to'liq buni tushuntirib beraman. Bu video kimlarga desangiz, kimlar O'zbekiston hududida distributsiya bilan shug'ullanadigan bo'lsa, qaysidir mahsulotni dostavkasi ta'minlab berish shunaqangi firmalar bor, distributor firmalar bor. Distributsiya bilan shug'ullanadigan bo'lsa, bu video aynan siz uchun o'tkazib yubormang, chunki siz har doim dostavka bilan shug'ullanasiz. Bu mashina aynan dostavkaga mo'ljallangan. Siz misol uchun laboda toshib qiynalgan, charchagan bo'lsangiz, bitta marshrutda 2-3 marta qatnayotgan bo'lsangiz, mana yechim. Bir martaga to'ldirasiz, o'sha marshrutni bir martaga dostavka qilasiz va gaz, benzin, vaqt xarajatlari ancha qisqarib qoladi. Shuni evaziga siz daromadingizni 2-3 barobarga oshirishingiz mumkin. Nimaga bu gaplarni aytyapman? Men havodan olganim yo'q, men o'zim tishim chiqqan deydiz, men tishim distributsiyada chiqqan. Men distributors kompaniyada ishlaganman, o'sha yerda supervisor lavozimgacha ko'tarilib, xullas ishlaganman, bu sistemani bilaman. Shuning uchun men bemalol tavsiya qila olaman. Endi obzorga qaytamiz. Obzor. Xo'p, bu mashinamiz gruzovoy Jack X200. Nomi esingizdan chiqmasin. Buni 3 xili bor. Bu mana bu gruzovoy varianti. Keyin tentlik bor, tentovka deydi. Va bartavoyi bor. Bartavoy kimlarga kerak bo'ladi? Misol uchun men tavsiya qilardim kolbasachilar, marojnichilar, muzqaymoq bilan savdo qiladiganlar. Xo'p, silichni maslachilar, yana kim bor? Xo'p, pechenyelar. Pechenyachilar shularga tavsiya qilaman, chunki u yopiq bo'ladi. Yopiq bo'lgandan keyin bularga aytadiganlarim, yoz kunida xolodilnik kerak bo'ladigan sohalarni takrorlab o'tdim. Kolbasa, marojni, pechenye, xullas qaron shularga, shu aytgan sohalarim qaysiki qish paytida konditsioner bilan saqlanadigan mahsulotlarni dostavkasi bilan, distributsiyasi bilan shug'ullanadigan firmalar uchun mana bu orqasi bartavoyligi ham bor. Faqat unda xolodilnik bo'lmaydi, xolodilnik o'zingiz qilib olasiz. Bu standart hamma joyda ham shunaqa. Narxlari farq qiladi. Narxlarni ekranni pastda ko'rsatib beramiz. Hammaga qiziq bo'lgan razmeri bu bor qismi. Bu mashinani ochig'ini aytsak, salon qismini aytib o'tirish kerak yo'q, chunki salon qismi hech kimga qiziq emas. Bu mashina asosan borti uchun olinadi. Bortning uzunligi mana shu chetidan boshlab 3 metri 100 mm. To есть 3 o'n. 1 2 3 3 o'n santimetrlik bartavoy eniga 1.65. Bu aytayotganlarim hammasi ichidan 3.10, eniga 1.65 ichidan. Tak, balandligi ichidan esa 35 santimetr ekan. Mana bu mashinaning ichidan balandligi 35 santimetr. Tentovkasi bizda hozir uni ma'lumotlari yo'q. Tentovkasini men ko'rdim, lekin tentovka anchagina baland ekan. Xo'p, buni yana bitta eng katta yutug'ini men aytib o'tib ketay. Hamma so'raydigani bu qo'sh balon. Qo'sh balon. Chunki qo'sh balon bo'ldi, nimasi yaxshi desangiz, agar siz labo bitta balon bo'lganligi uchun maksimal gruzovoy podyomingiz 1.5 tonna beradi. Qo'sh balon bo'ldiki, avtomat ravishda qancha 3.5 tonna bo'lib qoladi. Endi mashinaning o'zini ko'tarish tonnasi 5 tonnagacha bemalol yukingizni ko'tara oladi. Orqa tomoni sababi bunda resor borligi uchun bemalol 5 tonnagacha ko'tara oladi. Gruzovoy podyomimiz 3.5 tonnadan 5 tonnagacha bemalol ko'tara oladi. Yana bu mashinaning boshqa mashinalardan farqi shuki, bu ramni, to есть, ya'ni ramani ustiga hamma detallar yig'ilgan. Bu hech qachon mashinangiz kuzovni sinib ketishi, boshqa bo'lishlardan saqlab qoladi, chunki ramani ustida yuk turganligi uchun shunaqangi qulayliklari mavjud bo'ladi. Xo'p, haqiqatdan ham zadni mos mashin, zadni privodda orqa tomon tortadi. Motorni aytib o'tib ketay, motori 2 litrlik
atmosferini de. Moşinana, moşinan uzunu uzunligi 5-10. Enige 1.75. Balalligi 1.95. Moşinan bu uzunu gaybariti. Bort kısımlarını aytıp öttüm. Motoru Euro 5'te 2 litrlik avion dvigatel degen. 2 litr ko'rsatilgan, 1497 metr kub delgan. Yaxlitlaydigan bo'lsak, sanoat, mashin sanoatida har doim shunaqa, hamma narsa yaxlitlab olinadi. 2 litrlikka to'g'ri keladi. Ha, o't kuchiga to'xtaladigan bo'lsak, bizdagi o't kuchi 147 o't kuchilik. Bu 147 bo'ldiki ancha muncha narsani ko'tara oladigan mashina. Bitta yuqori chiqib ko'raylik. Xo'p. Ochig'ini aytsam, men shu sohada oldin ishlaganligim uchun men buni ancha tushunaman. Nimasini tushunaman? Buni metal jihatdan tushunaman. Men biz ishlagan shu firmada bundan katta mashinalar bor edi, lekin bularning metali uni bu darajaga mustahkam emas. Ana buni misol uchun haqiqatan ham Jack firmasiga respekt, rahmat. Haqiqatan metali qalin. Mana bu e'tibor berib qarash kerak. Mana bu ikkita metal tikilgan joyini, mana tikilgan joyi. Uni germetik qilgan buni. Odatda ishlab chiqaradigan mashinalar gruzovoy bo'lganligi uchun germetik e'tibor bermaydi. Chunki bu ochiq, buni suv barib tushib ketish kerak boshqa deydi, bunga e'tibor ahamiyat berilmaydi, lekin bunga bemalol hammasiga men atvicha javob bera olaman. Garantiyaga to'xtalamiz. Garantiyasi bularda 3 yil yoki 100 000 probegdir. Agar tentovka qilmoqchi, o'zingiz tentovka qilmoqchi bo'lsangiz, ha qilishingiz mumkin. Bizni tentovkamiz bilan buni razinsasi g'deta 5 millionmi shunaqa bo'lsa kerak, Alloh xolam. Narxlarni ko'rsatamiz. O'zingiz bir boshdan hammasini ko'rib olasiz. Tentovka agar buni tentovkasi, uzuni buni tentovkasi bundan baland bo'ladi. Buni razmerida bo'lmaydi. Bundan ozgina balandroq bo'ladi. Sizga bu balandlik agar to'g'ri kelmasa, yana balandroq qilib olishingiz ham mumkin. Faqat tentovka o'zingiz qilgandan keyin hujjatga xarajat qilasiz. Agar bizdan olsangiz hech qanaqa xarajat bo'lmaydi. Qaroqcha ana shu narsani bilmadim. Bilganlar kommentariy yozib qoldiringlar. Ana endi mashinani saloniga o'tamiz. Ha, bitta narsani ko'rsatib o'tay. Jack, mana shu e'tibor berganini qarangda, Jackni ruchkasi. Qattanam ruchkalari prochin metaldan va rezina kiydirilgan, prikladga qo'yilgan. Mana e'tibor berib qarang. Sababi mana bu tegib nima uchun? Yurgan paytda tovush chiqarmasligi uchun. Xo'p, salon qismiga to'xtalamiz. Salonimiz mashina. Birinchi ko'zga tashlanadigani mashinamiz juda yuqorida. Abshivkasi plastik, plastik. Endi azlar bundan koja yoki shumayzalatsa kutish ham xato. Chunki bu gruzovoy, bu yuk tashish uchun pul topadigan mashina bo'lganligi uchun bundan komfort qidirish kerak emas, bundan faqat asosiysi soqqa qidirish kerak, tamom. Endi o'tiramiz. Oyoq qo'yadigan joyi bor, ruchka ham bor, udobli. Qani o'tirdik. Mashinamiz korobkasi 5 talik. Keyin motor Euro 5 ta. Motorimiz 2 litrlik atmosferni benzin tanlamaydi, 80 da ham yuriydi. O'rindiqlar sonda keladigan bo'lsa, shofirdan tashqari 2 ta passajir olish mumkin. Yana agar passajir olish yo'qtirmasangiz, uzoq yo'lda yurgan paytda nima qilishingiz mumkin? Mana buni tushirishmi, qo'l tushirib ko'rsatana bu yerda. Agar tushiradigan bo'lsangiz, podlokotnik bo'ladi, podlokotnik bo'ladi. Bar bo'lib qoladi. 2 ta podstakanlik bor va bir yerda nisha bor. Hujjatlarni saqlaydigan joy ham qilib bergan. Qo'yildi. Va mana bu yerda kofe ichadigan bu pepelnitsa ekan, kofe emas. Pepelnitsa ham qo'ygan, lekin cheki sog'uvchi zalar hech kim tavsiya qilinmaydi. Xo'p. Yana bitta narsasini aytib o'tish kerak, Jackni ana shu bitta boshqalarda kuzatilmaydigan narsasi bilasiz nima? Jackda ana shu udobstvo ana shoferga qaratib qo'yilgan. Mana e'tibor beryapsizlarmi? Teks emasda, mana shoferga qarab aniqrog'i teks bo'lsa ham, ana shu ozgina qo'l cho'zish ham qandaydir diskomfortni hosil qilish mumkin. Jack shunga ham e'tibor bergan. Bu uchun rahmat sizlarga. Torpedalar plastikda, mana bu yoqlar akvaprint qilingan buni. Akvaprint.
zo'r nisha bor, telefon qo'yadigan joy bor, bardachok bor, yana nima kerak? Qaziroq bor, ko'zoynak qo'yadigan joy bor. O'y yumshoq tikan bilan qoplangan, mato bilan qoplangan ekan. Qo'yil. Xo'p, orqada damkartlari hamma narsasi turibdi. Men aytmoqchi bo'lganim, bu mashina haqiqatan ham pul topar. Kim siz misol uchun suv biznesi bilan shug'ullanasizmi, farqi yo'q. Misol uchun aniqroq aytadigan bo'lsak, O'zbekistondagi distributorlar, dilerlar dedim, shu dilerlar diqqatiga agar shu mashina oladigan bo'lsangiz, pushaymon qilmaysiz va ishingizni qilib beradi. Keyin Jack'ning yana bitta eng katta yutug'i shundaki, ular tez buzilmaydi va ehtiyot qismlari bizda hozirgi paytda hammasidan bor deydi. 80-85% ehtiyot qismlarini jamlab bo'ldik. Bemalol bizga murojaat qilishingiz mumkin. Savollar bo'lsa kommentariyada qoling, biz befarq emasmiz, savolingizga javob beramiz. Narxlarni ham pastga yozib qo'yamiz. Bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. 24 soat 7 kun xizmatingizda. China Motors'da qo'ling, China Motors hal tanlovi va China Motors'da bundan katta yangiliklar bor, sizga yaqin kunlarda e'lon qilamiz.